Assalomu alaykum, kanalimiz obunachilari va bizni muntazam kuzatib borayotgan aka ukalar, chorva ishqibozlari, mana shunday Munojin buqa ishqibozlari. Akalar, bugun biz sizlarga Namangan viloyati To'raqo'rg'on tumani Shohidon chorva bozoridan bugungi videomizni boshladik, akalar. Bozorda oxirrog'i yetib kelib qolibmiz. O'zi bozor ham oxirlab qolibdi, lekin qo'ldan kelgancha, akalar, mana shunday xunojin buqachalarni narxini yoritib berishga harakat qilamiz. Kanalda mehmon bo'lsangiz, obuna bo'lib, bitta bitta layk tugmasini bosib qo'yish esdan chiqmasin. Bozor juda shovqin ekan lekin. Birinchi o'sha kanalimiz arzonchisi Alisher bozorga chiqibdilar bugun. Alisher, zo'msiz? Obunachilar, salom, zo'msizlar. Bo'lyaptimi? Charchama. Nechta olib chiqdingiz? Mollarni zo'ridan kelgan bugun. Haqiqiy zo'rlardan keldi. Obunachilarimiz boru, bozordan yengil qilib beraman, bozordan. Bozorda turib, bozorda yengil qilib berasiz. Qancha u? Narxi qanchadan bo'ladi, Alisher? Birinda manondan bag'ini bitta aytib beraymi? Qaysidan? Manondan bag'inimi? Mana. Mendan bag'i bundan berishdan kam bor. Bundan bag'ini 10dan. Qancha sotdilar? Bozor Sotilyapti o'rni. Qancha sotildi? Misol uchun, birorta sotib. Hop. Savdolari 8,5dan berilyapti mollar. 8,5dan beri. 8,5dan berilyapti. Bermay turibdi. Xo'p, tog'amiz ham olyapti ekanlar. Tog'a, olyapsizmi? Qancha savdo qildingiz? 8 million? Ha, bunisi 8 million savdo qilyapti tog'amiz. Ha, berishmayapti ekan. Bular. Undan ham bir katta boshdan ko'rsatib ketaylik. Bozor juda avjida ekan. Iloji boricha Alisherdan ham, xudo xohlasa, kechga kutasizlar, video chiqadi inshaalloh. Moldan bag'i 10dan kami bor. Bundan bari 10dan kami bor. Bularchi uchosi? Mana 11,5 kami bor. Bu 11,5 o'zi. Mana yoq 11 kami bor. 11. Mana 12ga kamini qilib beraman. 12ga kamini qilib berasiz. Savdosi bo'ldimi mana shuni? Qanchaga bo'ldi savdosi? Savdosi ham 11 11 10,5 bo'lib qoldi. 10,5? Ha. 10,5 savdosi bo'ldi. Mana shuni Nuriddin 10,5ga telefon qilsa, olib berar ekanman. Nomer 91 la. 91 li. 91 li. 183. 183 24 94. Qiziqqanlar bo'lsa, akalar, aloqa chiqaverasiz. Bo'lsam sekin biz bu yoqda xunojinlar ekan. Xunojinlar kim? Sizdan Nurullo xunojin? Bu egasi yo'q ekan bularni. Qancha narxini bilasizmi? 8,5dan sotilyapti. Mana 8,5dan ketaveradi. 8,5dan deydi. Keyin Buqa bozorga o'taveramiz. Qani? Juda Sizdanmi aka? Qancha deyapsiz? 21 million qilishyapti. 21 million jupi. Bermadingiz. Siz qancha deyapsiz? 23ga. 23 ga ikkovsini deyapti. 21 million savdosi bo'lyapti ekan. Qaysi kanal? Saroyuz aka, Saroyuz. Saroyuz. Akalar, mana shu bizni kanalimiz bo'ladi, Saroyuz. Bitta dona obuna bo'lib, qo'ng'iroqchani bosib qo'yasiz mana akalar. Bitta like bosib qo'yasiz. Mana shu videomizga shunday kirib, bu yerda like tugmasi bo'ladi, bitta bitta bosib qo'yasiz akalar. Mana. Подписка Qildim aka, savdoyingizga Alloh taolo barakasini chiqaveradi aka. Saroy desangiz chiqaveradi. Qo'y bozorda yurasan. Qo'y mol chiqadi aka. Hammasidan bor, xudo xohlasa. Sizdan ha? Qani? Nuriddin aka. Yo'q aka. Qaysi biri? Xo'p. Qanchadan narxini aytib ketaylik? 15 milliondan tanlab olishgan. 15 milliondan emas, tanlab olishdi. Ketaveradi. Telefon nomerini aytib ketaylik. 94 94 776 776 77 67. 77 67. Agar qiziqqanlar bo'lsa, aloqa chiqaversa, savdogar akalarimiz. Dastlabkasi bor ekan. Xo'p, bu yerda egasi kim? Aka, sizdanmi? Sizdanmi aka? Qanchadan aka narxi? Oldi. Qanchadan bo'ldi? 14 millionga bo'ldi. 14 millionga bo'ldi. Bitta o'zimi yo hammasini oldingmi? O'zi. Mana shuni o'zi Sotib qo'yaveramiz. 14 millionga. Sotib ham qo'yaverasiz. Aloqa chiqishaveradi. Nomer aytib keting bo'lmasa. 91 91 358 358 35 38. 35 38. Qiziqqanlar bo'lsa, qaydan oldingiz hozir? Hozir olishibdi bu yoqda. Bu yoqda egalari yo'q ekan. Aka, sizdanmi? Sizdanmi? Ular ham egasi yo'q. O'zi baho bozor oxiriga yetib qoldi. Tog'a, sizdanmi? Sizdanmi tog'a? Sizdanmi? Qanchadan deyapsiz? 18. Qancha? 18. 18. Ikkalasi 18 deyishyapti ekan akalar. Savdosi qancha bo'ldi? 17 3 bo'libdi, berishmabdi. Qani? Sizdanmi aka? Ha, bizdan. Qancha deyapsiz tog'a? 25 deyapman. 25. Ikkalasiga 25. Savdosi qancha bo'lyapti aka? Savdosi 22 bo'ldi. Savdosi 22 bo'ldi, bermadingiz. Savdogarmisiz aka? Savdogarmisiz? Nomerni qo'yib keting bo'lmasa. 88 88 806 806 76 04. 76 04. Ishqibozlar bo'lsa agar aloqa chiqaverasizlar. Manzilingiz qayerda aka? Saroy. Saroy. Namangan viloyati To'raqo'rg'on tumani Saroy qishlog'i. Qiziqqanlar bo'lsa aloqa chiqaverasizlar. Ikkalasi ham ko'cha ekan. Bu yoqda kim qoldi? Azizbek aka. Nechta bor aka? 1, 2, 3, 4, 6 ta qolibdi. 6 ta qolibdi. Nechta olib chiqdingiz? 18 ta. 18 ta olib chiqqan ekan, 6 ta qolibdi. Shunaqami demasi? Gavdavosh shunaqami sotganlaringizni qanchadan ketdi? Maydalari 8,5 million, 8,5 milliondan ketdi. Kattasi, yirigi eng kattasi Yiriklari 15. 15. Yiriklari 15. Ha, mana shular 13. Bu uchosi 13 ta. Kami bor. Kami bor. Bularchi? Bular endi 8,5. 8 8,5 dan kami bor bularning. Nomerni aytib keting bo'lmasa. 91 91 lik 053 053 78 38. 78 38. Bular aloqa chiqaverasiz. Xudo xohlasa mol bo'ladi har doim. Ha, bo'ladi. Har doim bo'ladi. Qachalar. Qayda qoldi endi? Bozor ham o'zi oxirlab qoldi. Xunojinlar. Kimdan ekan, sizdanmi aka? Qaysi kompaniya? Saroyuz aka. Saroyuz. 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 Xo'p, narx qanchada aka bu? Ha? 6000 ga borib qoldi aka. 9,5 dan kam bor. Nechta mana ular ham? 1, 2, 3, 4, 5, 6 ta. 6 tasi 9,5 dan kam bor ekan. Savdogarmisiz aka? Nomerni aytib keting. 91lik 91 lik. 345 25 23. 01 25 23. Bular aloqa chiqaverasiz. Inshaalloh hammasi munojilar ekan. Joyida so'rab. Aka, sotasizmi? Sotasizmi aka? Qancha deyapsiz? 11 gam bor deyapti. 11 savdo bo'ldimi? Ha. Qancha savdo bo'ldi? 81 berishyapti hozir. Hozirgisi 81 savdo bo'ldi. 11 kam bor deyishyapti ekan. Lekin munojicha sifat ekan, haqiqiy. Sifat ekan. Besh pul bo'ldi, tog'a. Ha, yosh sifatli hunarlardan. Aka, sizdanmi? Nechta aka maydonsi? 11 ta. 11 ta. Hozir ham xudo xohlasa. Xo'p, narx qancha aka? Bular 7,5 dan. 7,5 dan kam bor a? 7,5 dan kam bor. Ozgina. Aka, savdo qanaqa bo'ldi savdosi? Ularni 68 dan qildi. Shu to'rttasi. To'rttasi 68. 66 dan. 66 dan. Mana uni 38 qildi, kattasi. Uni 68 qilishibdi. Bermadingiz. Ha. Ana to'rttasini 6,5 dan qildi. Bu to'rttasini 6,5 dan qilishibdi. Uni ham Ikkitasini 11 qildi. Ikkitasi 11 qilishdi. Ikkovsi jubbaga 11 qilishdi, bermadingiz. Jubbaga 11 qilishibdi. Bermabdi. Bu yoqqa sekin ko'ramiz. Yirikroq xunojin naridan. Qani? Nechta aka? Uchovi. Qancha narxi? 21 million bo'lsa, Asha aka olib borib beradi. 21 million bo'lsa borib beradi. 20 millionga sotmayapti. Asha akamiz. Asha aka olib boradi. Ularga tashlab beradi. Shundan shag'a tez Ikkitasi 1 metr. Bo'ldi az. Az chiqadi ekan. Nomerni aytib keting bo'lmasa. 93 93 139 139 18 85. 18 85. Mana sekin o'tiramiz. Реальный hayotda bo'lyapti. 1 metr atrofi. 1 metr atrofi. Xudo xohlasa. Xayr bo'ladi. Agar aytilgan nomerga aloqa chiqaversa, xudo xohlasa. 21 bo'lsa ketaverar ekan. Sizdanmi? Sizdanmi aka shu bittami? Qancha aka? 8 kami bor. 8 kami bor. 68 savdo bo'lyapti. 68 savdo bo'ldi. 8 kam bor deyapti, 68 savdo bo'libdi. Yo'lida bir baho berib qo'yasiz akalar narxlar, bozor narxlari. Bu yoqda sigirlar. Sigirlar. O'zi bozor ham yakunlanib qoldi. Aka, sizdanmi? Sizdanmi aka? Ikkovsimi? Uchovi. Qanchadan aka narxi? Qanchadan oldingiz? 31 million, 31 million 500 ming bo'ldi uchovi. Hop, uchovi 31 million 500 ming. 10 million 800 ming bo'ldi. 10 million 800 ming so'mdan bo'ldi akalar. 8,5 kam bor. Bag'ni обзор qildim, xudo xohlasa. Bozor ham oxirlanib qoldi. Aka, sizdanmi? Narx qancha aka? 7 milliondan kami bor. Nechta bu yerda? Bir joyga bor-u, 60 yerdan ketaveradi. Optimaga bir joyga. Yana ozgina xayri bor. Eri bor. Savdogarsiz aka. Nomerni aytib keting bo'lmasa. 93 93 671 671 78 98. 78 98. 400 ming yana xayri bor, hammasini olaman bir joyga olaman. Bir joyga bo'lsa xayri bor, ketaveradi. Bozorda ham bozor ko'ryapsiz, xudo xohlasa. Agar tezda shoshilib aloqaga chiqaverasizlar. Hop, manzil Namangan viloyati To'raqo'rg'on tumani Shohidan Chorva bozori. Agar manzil kasasini Telegram kanalimizdan topishlari mumkin. Telegram kanalimizga o'tib obuna bo'lib qo'yish esdan chiqmasin.